Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Mustafa. Bugun sizlar bilan boy va kambag'alni olamiz. Ya'ni videoni. Ana u yoqda boy akamizni uyi har doimgidek menga yoqmaydigan. Qani orqachamga boramiz sekin. Ha, mana bu nima desanglar, bu ustimdagi oq futbolkam. Va endi Minecraftda shuni deb qilamiz biz. Shuni olasizlarda. Hozir bitta narsa qilib olay настройка da. 3. Mana do'stlar, bo'ldi. O'tkazib oldim. Qarabsizlar, eshigim tushib qolgan. Kulgili bo'lishi uchun. Endi kulgilidiru nima qilamiz? Endi bu boynikini ko'rib kelaylik. Ey boy aka, chiqing. Bu yoqqa chiqing, chiqani urchamiz. To'xtang boy aka, boy aka. Garang emasman. Bo'ldi, bo'ldi, hazillashdim, hazillashdim boy aka. Hazillashdim, hazillashdim. Ay, yo'q, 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 yo'q. Nimaga kelding? Men eshigingizni ko'rmoqchi edim. Urma, urma, urma. Ay, yo'q, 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 lava, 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 lava. Kalla tashladingiz suvga. Lava. Suvga shuni ham bilmaydi boy akamiz. Ketganda yaxshi bo'ladi. O, nima bu boy aka? Mana bu. Vuy, zo'ru texnologiya. Ani hozir. O, boy aka, texnologiya, zo'ru texnologiya. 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 Kiraveraymi? Yo'q. Bo'ldi, kirib oldim. Va, oltin-ku, a. Ko'raveraymi? Bitta kiyim kelibdi. Op. Ha, boy aka. Nima? Ha, yo'q, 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 mang, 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 mang. Ha, qo'yib qo'yaman. Op. Jemper ustidagisi qani? Unisi yo'q edi. Men bilmayman, top. Bilmayman men ham. Top. Ha, hop, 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 hop. Janim olsun, janim olsun. Bu nima bo'ldi? Televizoringizmi? Yo'q. Juda Texnologiya-yu, ha. jalik televizor. Texnologiya zo'r ekan, a. Ay, urib qo'ydingiz, boy aka. Boy aka, qaytaring. Mana sasib, chirib, bijib. Ey, bu yangigina nimadan olganman men buni? Yangi magazindan olgandim. Unutibsiz, ay bo'ldi. Topolmaganmisiz, sasiyapti. Yo'q. Bo'pti. Bugun nima bir narsa bormi qilgani? Mana ro'yxat beraman. Topshiriqlarmi? Ro'yxat beraman. Hammasini qilib kel. Mana O'zi kirib kel. O. Menimcha bu shaxtada bo'lsa kerak, a. Ay, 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 urmang. Так, nima ekan ismi? Buni. Так, qani. Topshiriqlar egasi boy aka. Ko'rinib turibdi. Так, 9 almaz topish, 7 ta temir topish, 20 ta ko'mir topish bugunga topshiriq. Bo'pti, boy aka, kutib turing. Menga hozir fakel kerak edi. 5 minut kutib turamiz. Qani boy aka, bering. Fakelmi? Ha, fakel. Me. Oshig'im bilan senga. O, rahmat. 60 ta. Yemaysiz. Rahmat. Buni qo'lida hech balo olmayman, kelmay qoladi. Mayli, menga nechta уголь eshuvdi? Hozir qarab qolamiz. 20 ta ko'mir. Уголь deb beraman-da. Ko'mir. Так, bitta, ikkita, uchta. Nima kelyapsiz? Boring, men o'zim qilaman. Boring, boring, boring. O'zim. G'iybat qilmaning deyapsanmi? Yo'q, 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 yo'q. Yo'q, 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 ko'ryapsanmi? Yo'q, yo'q. Yo'q, ay, ay. Boring, men o'zim qilib beraman sizga. Shu shaxtangizni. O'zi uyingiz yanida ekan, shaxtangiz ham. Senga fokus ko'rsataymi? Qanaqa fokus, qani? Qara. Yo'q, bo'ldi, fokusi. Meni ko'rmadi. Ya, qanaqa fokus bo'ldi endi bu? Lekin ko'rib turibman, mayli. Ha, g'alati fokuslar bor ekada. Bu videoni oxirigacha ko'ringlar, maza qilib kulib-kulib ko'rasizlar. Yaxshi. Endi menga almoz ham nega? Almozni o'ta tez topishga iloji kam. Qiyin. Tak. Ya, bu yoqqa bormay. Bu yoqqa boraymikin? O. O, tak. Bu. Ay. Ah, mayli, tushaychi. Так, qani, opa. Tushaylikchi. Oho, juda katta-ku bu пещера. Ha, mana железо ham topdim. Faqat zombilar, skeletlar bo'lmasa bo'ldi-da bu yerda. 7 ta железо. Kamni o'zimga ham olaymi? O, mana yana железо topdim va уголь ham, ya'ni temir. Temir ham topdim. Так, o'qiganimizda men ham har doim shuni deb qoldim. O'zbekchasini o'rniga ruschasini aytasdim. Так. Bu yoqda menimcha almaz bo'lmasa kerak. Mayli, ketdik bu yoqdan. Undan ko'ra tepaga chiqaylik. Так, yo'q, tushaylikmi? Yo'q, tushaylikchi qani. Hop, hop, hop. O, mana. Topdim yana. Nima edi ati? Ismi yo'q haligi. Ha, ko'rshapalak, ha, ko'rshapalak. Так, ko'rshapalak. Qoch, hozir o'ldirib qo'yaman. Так. O, 7 ta bo'ldi. Так, endi almaz topish kerak. Uncha uzoq emas. Mayli. Так. Hu, kattagina пещера-yu. Mayli do'stlar, almaz topib bo'ldi. Bundan keyin sizlarga qaytaman. Mana aylanib yurib naryoqda ham bo'lib keluvdim. Mayoqda ekan o'zi, просто ko'rmabman. Mayli, bu высота si 7, так, 10. O, ko'p-ku, a? 5 ta. Yaxshi, menda nechta kerak edi, hozir ko'ramiz. Topshiriqlarga qaraymiz. 9 ta almaz topish kerak ekan. Yana 4 ta almaz topaman va bo'ldi. Так, bu yerda almaz yo'qmi? Yo'q. Yo'q bu yerda. Mayli. Ketdi. Endi keyingi almazlarni ko'rguncha sizlar o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Qanday almaz topib qiynalishimni. Mana mening jonimga tegyapti. O'ldirib qo'ygim kelyapti rosa. O, mana. Qani bu yoqda almaz bormikan? O, pastga tushish yo'li. Menimcha bu yoqda almaz bo'lmasa kerak-a. Do'stlar, hozir istab ko'ramiz. Hamma shaxtani istab ko'ramiz. Sizlar bilan jichagina pauza qilmasak, menimcha men yana shu yerga kelib qoldimmi? Yo, bu yerda bo'luvdimmi? Men bu yerda anchaga qolaman shekilli do'stlar. Mayli, unga chora almaz topganimizdan keyin qaytamiz. Mana do'stlar, уже ancha yurdim bu yerga. Лесенка qildim, ya'ni ступенька lar qilib chiqyapman. Так. Qaydi bu yog'iga? Bu yoqqa anaqa qilib oldim tayyorlab. Topolmasam shu yoqqa chiqqani. Так, bo'ldi. Men mayoqda qaramagandim. Shu yoqqa borib ko'raylikchi. Так. Aha, bu yerda yo'q. Mana pastliroqda bo'lsa kerak, balki tepaga chiqyapti lekin. Hozir ko'ramiz. O, железо. Olaymikin? Ha, olaveray. Nimasi yomon? Ya'ni temirni nimasi yomon? Так, almaz istaymiz. Qayerdadir ko'rmay ketdim-da shu yerda. Qayerdadir ko'rmadim. Так, qayerda ko'rmadimkin? Suvda yo'q. Balki suvdagidadir, yo'qki bu yerdami? Tepada ham yo'l bor ekan. Va boyagi yuribdi yana. Так, bu yoqqa tushib ko'rmagandim do'stlar. Bu yoqqa tushib ko'ray. Do'stlar, mana oxirgi olmazlarni topdim. Mana olamiz. O, zo'r. Mana endi nima bilan chiqaman? Mayli, qanday chiqamiz? Hop, hop, boyakaga boraylikchi hozir. Boyakani oldiga chiqqanimda, ha, yo'q, bu tepaga yo'l o'ta ham oson-ku. Hozir qani boyaka u kechqurun ham bo'pti-yu. Boyaka bo'ldi. Men kechgacha ishlab sizga topib keldim. Так, hozir men 10 ta temir, 9 ta olmos, 20 ta ko'mir va kirkayiz va fakellar menga qoladi. Mana topshiriqlar sizni kitobingiz. Bo'ldi. Yaxshimi menga nima berasiz? Bitta изумрудный blok bersangiz yaxshi bo'lardi-da va ovqat. Mayli, mana 5 ovqat. O, rahmat. Изумрудный blok. Bir dona. Ko'p narsa oldim-ku, a? Bersin-da. O, beryapti. Bering, faqat lavaga tushirib yubormang-da. Voy, tushib ketdi demayman. Rahmat. Mo senga. Hi. Uni o'ziga kerak edi shekilli. Ha, mayli, men o'zim yoqib qo'yaman. Menga вообще temir kerak emas. Так. Mayli, do'stlar, uyga qaytamiz. Kerak emas men sizga temir. Endi изумрудный bo'lib ketadi. Так. Har doimgidek bu yerda sal sekinroq bo'ladi. Так, eshik yana g'irtillab ketmasin. O, menga факел beruvdi. Va do'stlar, qaranglar, menda kichkinagina zo'r narsa borda, qaranglar, mana bu nima edi? Ati haligi коврик imni qisqasi tagida, polosimni tagida, qaranglar, olmos, ya'ni железный temirli меч bor. Qilich bor. Shu qilichni itdagi boy akani o'ldiramiz. Так. Bo'ldi, boy aka uxlasa kerak, hozir men ham uxlayman, do'stlar. Ertaga chora xayr. Mana erta men ham tushdi, do'stlar. Ha, изумрудный blokni men arendaga berib yubordim deyman. Boy aka qayerda deb so'rasa. Mayli, ketdik. Boy akani bugun o'ldiraman-da. Mayli. Boy aka, yaxshimisiz? Tepa изумруд im qani bergan? Nimaga? Qaytarmoqchimisiz? Hı. Ya, uni men arendaga berib yubordim. Voy ahmoq. Voy, ay, urmang, urmang, o'zingiz beruvdingiz-u. Men arendam bor edi-da uyimni. Qarang, o'zi men yotibdi haliyam. Arendaga berib yubordim. Berib yubordim arendaga. Nima, chiqing, chiqing, chiqing. Sasiyapti. Chiqing, ay. O'zing ham o'zing betingga urishyapti. Men betimga nima qilgan? Tushunmayman. Betim oppoq juda. Mayli. Orqasidan boraylikchi. Ketdik. Nima qilyapsan? Hech narsa qilmayapman. Men bu yoqqa o'tib ketyapman. Daraxtlar tarafga bunday sekin boramiz. Aytgan narsalarim to'g'ri ekan. Qani, qani, qani. Qaysi? Wow! Ko'rasizlar, mana u narsani yuzdi va bu narsani ochishdi, do'stlar. Aytgan narsalarim. Oo. Bekinamiz, bekinamiz, do'stlar. Bekinamiz, do'stlar. U buzdi. Так, так. Ha, mana qayerda bo'lar ekan. Nima qilyapsan? Ha, hech narsa qilmayapman, hech narsa qilmayapman. Просто Aliza ko'rayotgandim nima qilayotganini. Men mergan odamman. Ha, yo'q, yo'q, yo'q. Ay. U bu yoqda qishloq bor ekan, qishloqqa bekinib qoch, qoch, qoch. Menda sivil bor. Ay, menda o'q bor, qoch. Bekinib olamiz, bekinib olamiz. Hali beri yetib bormaydi. Men yerda bekinaman hozir. Do'stlar, qarab turinglar, men bitta yerda bekinib olaman, qarab turinglar, hatto bilmay qoladi. Hop, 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 chiqaman. Hop. Hop. Yopamiz. Bekinamiz. Ey, ey sen. Sen mazitda nimani ko'rmadingmi? Bitta kambag'al topsang chiroyli bo'lib turgan men uyimga chaqirish uchun yoki o'ldirish. Sizlarga buyruq. Sekin buzamiz, tak, qaraylikchi. U boyagi yuribdi ekan, sal qaytamiz, qaytamiz, qaytamiz. Tak. Topaman, seni o'ldiraman. Itlarni degan chap qo'limga olay, mana buni o'ldirib o'zim buni. Mayli, ketdik. Sekin orqasidan boramiz. Uyga qaytishimiz kerak. Qornim ham och qoldi ancha. Ketdik. Uyga borgungacha mana ularni nima qilishadi bular? Ma. Ma. Ma, ma, ma. Ma, ma. Ha, ha. Ma, ma, ma. Ma, ma. Kerak emas narsalar yo'qol. Ma, uxlasammi? Ma, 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 kerak emas. Yo'qol, orqamdan kelmasdan. Ma, berib tashladim, yedirib. Ha, ha. Ketdik, qaytamiz. Tak, boy aka nima qilyapti-kin? Balki uyini qarab turishni aytar, a, topshiriq deb. Tak. Ko'ramiz. Qornim juda ochib ketdi, men yerdagi ovqatlanaman. Buni nima qilaman? O, qornim juda ochibdi. Bo'ldi, yetadi. Bitta tezroq bo'ldi. Endi arendaga bermaganini bildirib qolmasa bo'ldi. Boy aka, yaxshimisiz? Yomon. Nima bo'ldi? Ay, otmang, otmang. Otishni ham bilmaydi. Nima deding? Hazillashdim, hazillashdim, hazillashdim. Qoch, qoch. Boy, bo'pti, boy aka. Nima, sizda ish bormi? Qanaqadir uyni supurish, bir narsa qilishdek. Ha? Hech narsa ish yo'q. Ha, siz bir yoqqa Просто bormaysizmi? daraxt добыть qilib kelishim kerak. Ha, добыть qilib kelasizmi? Hmm. Mayli. Seni uyim qo'riqlab tur. Yaxshi. Mana shu orada o'g'ri To'xtang, yuribdi. Siz o'g'ri yuribdi? Kecha bir стак алмазimni olib ketibdi. Ha, bir стак? Oh, oh. Ko'p bo'pti, bo'pti, Sen boravering. emasmi? Yo'q, men emas, men kechagina sizga ishladim, men sizga sodiqman. Turib turibdi, men daraxt добыть Hop. qilib kelay. Shu yerdan охрана bo'lib o'tib turaman bunday. Так, o'tamiz, o'tamiz, o'tamiz. Qayerdan ko'rdim bu yerdagi? Hozir sekingina uyga kiramiz. Ba. Так. Ba, так. Eshik ochiq ekan, esimizdan chiqarmaylik-da. Oy, boshqasini esib qo'ydim. Ha. Hop. Так. Nima qilamiz? Mana bu yerini ko'raylikchi. Bu yer nima bu? O, кирка. Kerak. U zo'r mexanizm bor ekan. Так, kim ko'rgan bo'lsa ham judayam nimcha ko'p boyliklar bor bu yerda. Oho, do'stlar. Ketdik. Ketamiz tezroq. Hozir kelib qolishidan burun kechki payt televizor ko'rayotganimda o'marayman. Hatto uni yerda ham bor. Так. Так. Bildirmaslik uchun men pozasini oddiyga qo'yish kerak bo'ldi endi. Nima bo'lyapti? Так. Bo'ldi. Endi buni bunisini qo'yamiz. Mayli, buni qo'yamiz. Bilmasa kerak. Buni kiyib olamiz haliroq. Mayli, bu ochiq edi. Так. Hop. Что-то yo'q bo'lib qoldi-yu, boy. Boy aka, boy aka, qayerdasiz? Bo'ldi, men charchab ketdim bu yerda turaverib. Hey, Ah, charchadim bu yerda turaverib. Qansiz, boy aka? Так. Boy aka, kiravering. Hamma narsa turibdi. Mayli, men uyga boray. Uyimda kamera bor ama. Yo'q, kamera bor. Aldamangchi, kamerangizni ko'rganim yo'q men hech qanaqa. Tekkan bo'lsang Ay. biror narsamga. Uyingni buzaveraman. Tinchig'ini Ay, ay, ay. portlataveraman. Mayli, tekshiravering, men unga chora kechki payt bo'lguncha kutaman. Siz kechki payt hech balo qilmaysizmi? To'xtang, to'xtang, boy aka. Hozir men bitta narsani so'rab olay, to'xtab turing, boy aka. Ha, hech qanaqa ishingiz yo'qmi kechki payt? Bor. Qanaqa ishlaringiz bor? Bitta bir ikkita zombi o'zicha katta ketyapti. Tapam chaqiraman dedim. Так, o'zingiz Dedi. borasizmi? O'zim yakka bittama bitta kallasini so'yaman. Aha, yaxshi. Qo'lingdagi nima edi? Ha, hech narsa, bu haligi siz kecha bergan tovuq, pishirilgan tovuq. Hech Ha, bo'lmadi. o'la. Mayli. Ketdim men. Ha, hozir nima qilasiz? Televizor ko'rasizmi uyingizda? Ha. Mayli. Bo'pti, men ketdim. Qani, mana uni orqasida bekinamiz. Так, bekinaylikchi, ko'ramiz. Qani, nimalarni ko'rarkin? Tog'larni ko'rsa kerak o'zi. Tog'dan boshqa hech bo'ladi ko'rsatmasa kerak buni. Sekin ochamiz. Так, nimani ko'ryaptikin? Так. Uxlab qolay deb yurib, birpas uxlab qoldi. Так, demak, hech bo'ladi bilmay qolibdi. Mayli. Oy, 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 oy. Mana buzish kerak. Buni ham buzamiz. Так. Qo'yamiz. Hozir. Ha, bo'ldi. O'tib ketdi. Yaxshi, o'tib ketdim. Ah, bo'ldi. Endi kechki payt bo'lsin, kutamiz bolalar. Kutamiz. Ha, уже tun ham tushyapti. Menimcha, endi ketsa kerak o'zining kerakli ishlariga. Yetarlicha dam oldim. Endi bittama bitta kiraman hammasi. Menimcha, zombilarni o'ldirgani haqida aytyapti. Menimcha, men uyga kirganda do'stlar, haligi ham kelib qoldim. Endi op irqish kerak. Menimcha, zombilar bilan o'sha urushgani ketdi shekilli. Ovozlar eshitilyapti. Tezroq. Hop, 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 kiramiz, kiramiz, kiramiz. Hop, bir ikki стак narsalarni olamiz. Так, так. Uxlagani kelganda, do'stlar, так, olamiz. Hech nimalar bilmasligi uchun bunday galata qilib do'stlar, qarab turgan. Ha, bunday qilib tashlaymiz. Buni bunday qilib tashlaymiz, bo'ldi. Do'stlar, bu yerda yanada ko'proq ekan, do'stlar. Так. Opa, bo'ldi. Tirr bo'ldi. Ukasi ko'p narsalari bo'ldi. Ketdik, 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 do'stlar, hozir qaytadi. Qaytadi. Op, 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 op. Uyga boramiz, uyga qaytamiz, qaytamiz, qaytamiz. Так, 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 так. Так, bo'ldi. Deyarli uydaman va yo'q, кирка ni qaytarish qolmasin. Uxlayotganda qaytarib qo'yishim kerak. Yo'q, to'xtang. Uxlayotganda Charchadim. Charchabdi. Mayli, buni endi. Так. Suv uxlayman. Nima qilarkan, sekingina borib endi-chi. U suv ichganday bo'ldi. O, yoqda kimdir suv yuribdi tezroq. Так, demak, boyagi. Так, bugun endi bo'ldi. Oxirigacha yo'q qilib yuboraman uyini. Farqi yo'q. Op, mexanizm ishladi. Так. Narsalarni o'g'irlaymiz. Kim bo'lsa kam bo'ladi bularni. Так, olamiz, olamiz. Bu boy akani o'ldirgani va bularni ham olamiz. Hozir TNT bilan portlatib yuboraman. Так. Almaslar, ko'proq almas olamiz, ko'proq almas, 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 almas. Buni, o, стрела menda bor edi usiz ham, lekin mana bunday qog'on yetmadi. Bir стак olma, oltin olaman sekin, sekin, sekin. Bu kiyamiz. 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 Давай, kiyilsangchi уже. Mayli, o'zim inventarda ha, mana uni almashtirish kerak. Давай, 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 bo'l. Endi eng qiziq joyi. Xo'pa. Bunisini hech bo'lib qilmaymiz. Так. Buzib tashlaymiz, televizorni ham qo'shib, o'zini ham qo'shib. Ha. Haliyam bilmayapti. Ha. Turib ketmasa bo'ldi-da, faqat turib ketmasa. Ha, lekin endi уже o, ketdik. Yo'q, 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 yo'q. Yo'q bo'ldimi uying? Ha, boy. Mana men seni o'g'irladim, boy. Nima deysan bunga? Ma, bu yog'ini ham portlatib tashlaymiz, do'stlar. Ma. Qoch, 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 qoch. Qoch. Kerak emas narsalarni otib tashlaymiz, do'stlar. Так, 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 так. Так, olamiz. Buni qo'lga olamiz. Qoch. Qani, bu yoqqa ketchi. Urushamiz, boy. Ha ha ha. Endi men seni narsalaringni olib qo'ydim. Nima qilasan? Ha! Bu yoqqa kel. Ma, boy. Ma, boy. Yo'q. O, yo'q. Bo'ldi, narsalarni bularni qoldiramiz. Bo'pti. Ma, o'lib qolmasliging uchun. Ma. Qoch, qoch. Do'stlar, bugungi videomizda boya kambag'al bo'ldim. Men endi kambag'al emasman. Mana do'stlar, уже tugatdik. Albatta narsalarim yo'q bo'lib ketgani yo'q. Faqatgina броня mni haligi boy yetim olib qo'ydi. Qandaydir bilmayman, qandaydir bo'lib mol yuribdi. Kulgili emas. Mayli, qaranglar, menda hamma narsa qoldi. Faqatgina броня mni olib qo'ydi-da. Shunisi yomon bo'ldi, lekin hamma narsa qoldi, do'stlar. Sizlar bilan men Mustafo, boy va kambag'al bo'ldi bu yer bugun rolikimiz. Hamma narsa xuddi shunday turibdi. Endi boy kelguncha tezroq bu video tugatishimiz kerak, ya'ni. Так, sizlar bilan men bo'ldim Mustafo. Hammaga xayr, like va obuna bo'lib, like ni bosinglar. Sizdan obunani kutib qolamiz. Hammaga xayr.